Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Shahzoda Abdulatov kechasi tun yarimdan oshguncha To Mirza Ulug'bek orqasidan ketgan Amir Sulton Jondor u kutgan xabarni keltirmaguncha mijja qoqmadi. Xabar kelgandan keyin esa go'yo yelkasidan tog' ag'darilganday yengil tortib o'zini Amir Temurning oltin kursisiga tashladi-yu uxlab qoldi. U qancha uxladi bilmaydi. Bir mahal xuddi tepasida birov turganday cho'chib uyg'ondi. Shiftdagi jimjimador qandilga terilgan shamlar nechundir o'chib qolgan, faqat eshik ustidagi tokchada bittagina sham miltirab turar, uning zaifgina shulasi poygakninggina yoritar, ulkan xonaning qolgan burchaklari nimqorong'i edi. Shahzoda yuragi gurs-gurs urib, o'rnidan sekin turdi. Nazarida o'rdaday keng shohona xonaning qorong'i burchaklarida chir aylana saf tortgan oltin kursilar tagida to'rga osilgan og'ir darparda orqasida kimlardir yashirinib olgan u undan ko'zlarini uzmay hatto harakatlarini kuzatishar edi. Yo xudovandi karim, o'z panohingda saqlagay sen. Shahzoda xonani chulg'ab olgan mudhish jimlikka quloq solib, tirnoqlarigacha jimirlab bir lahza turdi. Keyin go'yo burchak-burchakdagi soyalarni cho'chitib yuborishdan qo'rqqanday oyoq uchida yurib tokchalardagi shamlarni yoqdi. Qorong'i xona yorishib, tilla suvi yuritilgan nozik bezaklar go'yo jon kirganday yarqarab ketdi. Shahzoda a'zoyi badani bo'shashib, o'zini yana tilla kursiga tashladi-yu, boshini qo'llari orasiga oldi. Unga ne bo'ldi? Nechun yuragi tuzoqqa tushgan qushday pitirlaydi? Nechun ko'nglini bu mudhish qo'rquv chulg'ab oldi? Nedan qo'rqadi? Alhol barcha xavf-xatarga chek qo'yilmadimi? Endilikda butun Movarounnahrga hokimi mutlaq bo'lmadimi? Halloqi olam unga saxovat qilib, yavmi saodatga yetkarmadimi? Yo Amir Sulton Jondor keltirgan shum xabar uni qo'rqitib yubordimi? Yo'q, u kun bo'yi Amir Jondorning yo'lini ko'zi to'rt bo'lib poyladi. Har safar eshik taqillab, bo'sag'ada balxiy saroybon ko'ringanda yuragi bir hapriqib o'rnidan turib ketar, undan Amir Jondor degan so'zni kutar, boshqa bir kimsa tashrif buyurganini eshitganida esa hafsalasi pir bo'lib joyiga o'tirib qolar edi. Nihoyat tun yarmidan oqqanda eshik to'satdan shitob bilan ochilib, Amir Sulton Jondor kirib keldi. Amir yelkasida qora xurjun Oysimon egri qilichini eshikka sharaqlatib urib, shaxt bilan kirib keldi-da, poygakka tiz cho'kib, sajda qildi. Shahzoda yuragi tomog'iga kelib tiqilganday tuyulib, lablarini zo'rg'a qimirlata oldi. So'zla. Soq sumbati kelishgan Amir Sulton Jondor barvasta qaddini rostlab, kaftining qirrasi bilan tomog'ini ishqaladi. Boshini tanidan judo qildik. Shahzoda a'zoyi badanini sovuq ter bosib, "Qayta" deb shivirladi. Amir Jondor yelkasidagi xurjunni gurs etib yerga tashladi-da, uni kavlay boshladi. Shahzoda yuragi muzlab orqaga tisarlarkan, "Yo'q, ko'rsatma" degan ma'noda qo'l siltadi. Amir Jondor g'alati kulimsirab, xurjunning og'zini yoparkan, "Qayga dafn eturmiz?" deb so'radi. Shahzoda bu mashum xabarni qanchalik sabrsizlanib kutmasin, nechundir dafn to'g'risida o'ylamagan edi. Nima deyishini bilmay, tili lol bo'lib qoldi. "Go'ri mirgami?" dedi Amir Jondor shivirlab. Shahzoda yana sarosima ichida bosh chayqadi. "Yo'q, aslo. Balli sizga davlat panoh," dedi Amir Jondor. "Dini Muhammadiyga qilich ko'targan bu dajjolni Fotihi Muzaffar maqbarasiga dafn qilsak, gunohi azimga qolurmiz. Uni bedillar uyasi bo'lmish o'z madrasasiga yerlamoq darkor." Shahzoda jirg'anib qo'l siltadi. "Bas, ne qilsang-da tezroq qil. Lekin tirik bir jon bilmasin." Amir Jondor ko'zini qisdi. "Tuya ko'rdingmi, yo'q?" Amir g'alati ishlaganicha orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Shahzoda esa ustidan tog' ag'darilganday bo'lib o'zini oltin taxtga tashladi. "Allohga shukr. Mana endi." Nogahon qibla tomondagi devorga tutilgan ipak parda orqasida bir nima g'ichirlaganday bo'ldi. Shahzoda shitob bilan o'girilib qaradi. "Ha, parda chindan ham qimirlar edi." Shahzoda ko'zlari ola-kula bo'lib jon holatda qilichini qinadan sug'urib oldi-yu, bir sakrashda to'rga o'tib, parda qimirlayotgan joyni qulochga ishlab chopdi.
Maxfiy eshikning qulfiga tekkan qilich yulduz sachratib sharaqlab ketdi. Parda kesilgan joyda quyma po'lat eshik qorayib ko'rindi. Hech kim yo'q edi. Shahzoda peshonasidan shig'illab oqqan sovuq terni sidirib tashlab, o'zini yana kursiga otdi. Bu ajabo, unga ne bo'ldi? Nechun titraydi? Nechun istirob chekadi? Padari buzrukvor atalmish betafoq shoh qatl bo'lsa, shahzodaning gunohi ne? Uni qatl qilgan o'z g'animi Said Abbos emasmi? Kim unga dini islomga muqovamat qilib barcha ulamoyi zabardastlar, Saidlar barcha ummati Mustafoni haqorat qil dedi. Parvardigori olamning qahridan qo'rqmay, arshi aloh hisoblanmish koinot sirlarini ochmoqqa jazm etgan ekan, o'z jazosini oldi. Zotan shahzoda undan qiblagoh deb atalmish bu bemehr mutakabbir shohdan ne yaxshilik, ne mehr saxovat ko'ribdiki, unga kuyinadi. Padar bo'lib bir marotaba bag'riga bosmadi, o'g'lim deb boshini silamadi. Bor mehr saxovatini, bor shirin so'zini farzandi arjumandi shahzoda Abdulazizga baxsh etdi. Uni suydi, bag'riga bosdi. Abdulatifni esa bemehr Bag'ritosh enagasi Gavharshod begimning tarbiyasiga topshirdi. Ko'xlik bo'lsa ham chehrasi sovuq, yupqa lablariga tabassum qo'nmaydigan bu shaddod xotin esa uni nechundir bolaligidanoq yomon ko'rib qoldi. Gavharshod begim barcha nabiralari orasida yolg'iz Mirzo Boysunqorning arzanda farzandi Xomsemiz Alauddavlani suyar, yolg'iz uni erkalar sirdosh tutar edi. Abdulatif esa bobosi Shohruh Mirzoning dabdabali muazzam saroyida tirik yetimcha bo'lib ko'ngli o'ksib o'sdi. Bolaligi ham mayli, yigit bo'lganida ne inoyat, ne yaxshilik ko'rdi bu otadan. Buzrukvor hisoblanmish bu zot uni hamisha kamsitib, hamisha tahqirlab suyuklisi Abdulazizni ulug'lashga harakat qildi. Bilaks, Abdulatifning Tarnob jangida ko'rsatgan jonbozligini, uning Alauddavla ustidan qozongan fathi nusratini Abdulazizning g'alabasi deb fatho berarmidi? Basharti o'shanda Tarnob qirlarida Mirzo Abdulatif o'z suvorilari bilan suvron solib kelib, padariga yordam qo'lini cho'zmaganda ahvoli ne bo'lar edi uning? U ham mayli, Alauddavlani tormor etib, Hirotni zab etganida ne qildi? Ixtiyoriddin qalasiga yashirib qo'ygan Abdulatifning tilla va javohirlarini tortib olmadimi? Xazinaga tilla kerak degan bahonada uning barcha boyligini, bobosi Shohruh Mirzo inom etgan qimmatbaho buyumlarini, barcha zeb-ziynatlarini, Amir Temurdan qolgan oltin ma'budalarini barini tortib olib Samarqandga jo'natmadimi? Unisi ham mayli, sal o'tmay kuch to'plab kelgan Alauddavla Hirotni qamal qilganda padar bo'lmish bu zot unga yordam qo'lini cho'zdimi? Yo'q, yordam qayda? Alauddavla Hirotni zabt etgach, uning Abdulatifning ko'nglini ko'targan bo'lib Balxni berdi-da, o'zi shu shon shavkati, shu mahobati bilan Mavaraunnahrga biqinib oldi. Unga arzimagan balxni berib, go'zal Dorus saltanani farzandi Munisi Abdulaziz tasavvuriga topshirdi. Shahzoda bo'lib o'tgan nizo-nifoqlarni eslagan sayin, tomir-tomirlarida qoni jo'shirib, o'rnidan turib ketdi. U kechadan beri shu o'ylar bilan o'zini tinimsiz qamchilar, ko'ngliga tukkan hamma kek, hamma adovatni eslashga tirishar edi. Shunday qilmasa, qalbini allaqanday shubha kemira boshlar, bu shubhalar ko'nglining bir chetida mudrab yotgan iliq esdaliklarni qo'zg'ab, pushaymonga aylanishidan qo'rqar edi. Ha, padari pok atalmish bu zot unga biron bir yaxshilik qilmadi. Bilaks, uning shon-shavkatiga, dovrug'i va lashkar boshilik salohiyatiga rahna soldi. Oxirgi uchrashuvda esa shukrona bildirib, unga oq fotiha bermoq o'rniga yomonlikni bashorat qildi. O'z qiblagohiga qilich ko'targan zurriyot abadul abad baraka topmas edi. Uning qilich ko'targanini bu betafiq ota qaydan bildi? Bu sirni unga kim ochdi? Bugun tunda sodir bo'lgan bu ishni erta Samarqand ahli eshitsa ne deydi? Bu munofiq Said Abbos bilan badxoh Amir jondorga ishonsa bo'lurmi? Boya Amir nechun ko'zini qisib ishshaydi? Shahzoda to'satdan xayoliga kelgan mudhish shubhadan karaxt bo'lib, turgan joyida qotib qoldi. Ha, ha, bu qattol amirning ishshayishi bejiz emas. Uning sovuq basharasida
qisiq ko'zlarida, qalin porsildoq lablarida yomon bir ifoda bor. U go'yo hamma sir asroringdan voqifman. Endi qo'limda bir o'yinchoq bo'lur sen deganday qilmadimi? To'xta. Bu sirni kimlar biladi? Said Abbos, Amir Sulton Jondor, 3-4 navkar va yana kimlar? Ha, darvoqa, Hoja Muhammad Hisrof bor. Lekin hojani qo'rqitib qo'yilsa bas, 60 dan oshgan taqvodor chol tilini tiyib gung bo'lar. Lekin qolgan badxohlar. Shahzoda to'satdan xayoliga kelgan fikrdan o'zi ham cho'chib, taxt atrofini g'ir aylanib chiqdi. Lekin o'z ixtiyoriga qarshi ko'nglining bir chetida tug'ilgan bu mudhish niyat tobora oydinlashib, qat'iy qarorga aylandi. Ha, bu kun tunda ro'y bergan voqeani sir tutishning yolg'izgina yo'li bor. Bu voqeaning shohidi bo'lgan Mirzo Ulug'bekni qatl qilishda ishtirok etgan kimki bor? Barchasining boshi olinmog'i, barchasi mahf etilmog'i darkor. Bu ishni oldin Amir Sulton Jondorga topshirmoq kerak. Keyin uning o'zini gumdon etmoq darkor. Shahzoda shitob bilan yurib borib, eshikni ochdi. Kim bor? Kursida g'ujanak bo'lib uxlab qolgan balxlik saroybon apil-tapil o'rnidan turib ta'zim qildi. Ma'zur ko'rgaylar, ko'zim ilinib. Amir Sulton Jondor Tarxonga chopar yo'llang, darhol yetib kelsin. Saroybon boshini quyi egdi. Davlat panoh ijozat etsalar, bomdod namozini o'qib olsam. Tong otibdir-da. O'zingga shukr Parvardigori olam. Mirzo Abdullatov yengil tortib bosh irg'adi. Mahramlarga ayting, obi tahorat keltirsin. Shahzoda maxfiy xonaga o'tdi va marmar obrez yoniga cho'nqayib tahorat oldi. Keyin xuddi jang jadal paytidagidek zarbof tonini qibla tomondagi burchakka yozib, sajdaga bosh qo'ydi. Namozdan keyin ko'zlarini yumib va xayolan ko'kka tavallo qilib, hifzi himoyat tilab uzoq o'tirdi. Nihoyat, ko'ngli xiyol taskin topib, endi o'rnidan qo'zg'algan edi, qo'shni xonada ikki kishining tapir-tupir olishayotgani eshitildi. Mirzo Abdullatov zarbof tonini yig'ishtirib, apil-tapil o'rnidan turdi. Shu payt eshik sharaqlab ochilib, ostonada shahzoda Abdulaziz paydo bo'ldi. Yalang bosh, yalang oyoq, tizzasiga tushgan ko'k shoyi ko'ylagining yoqasi kindigigacha yirtilgan Abdulaziz qo'rquv va g'azabdan ola-kula bo'lib ketgan ko'zlarini Abdulatovga qadaganicha eshikdan kirgan joyda to'xtadi. Uning iyagi qandaydir osilib qolgan, tishlari bir-biriga tegmay shaq-shaq qilar, dir-dir titragan nogiron, qoq suyak vujudi, yonib turgan ko'zlari shunday vahimali va ayanchli ediki, Mirzo Abdullatov qilichini mahkam ushlagancha beixtiyor orqaga tisarildi. Yo Rab, bunga ne bo'ldi? Aqlidan ozib telbalanib qoldimi? Hibsdan qanday chiqdi bu telba? Qanday kirdi bu yerga? Kim kiritdi? Abdulaziz dir-dir titragan qo'li bilan jundor ko'kragini silaganicha bir qadam oldinga yurdi. Iyagi qaltirab, "Padari buzrukvorimni ne qilding?" dedi. "Sen qotil!" eshitgan. Qaydan eshitgan? Kim aytgan bunga? Abdulatov qilichini qinidan sug'urib ovozining boricha, "Kim bor? Saroybon!" deb baqirdi. O'z qiblagohiga qilich ko'targan senday razil xunrezni nechuk yer yutmaydi? Nechuk osmon ag'darilib boshinga tushmaydi. Abdulaziz taqir boshi sarak-sarak qilib, ko'zlari sovuq chaqnab yaqinlashib kelardi. Abdulatov devorga suyanganicha qilichini ko'tardi, lekin Abdulaziz to'xtamadi. U hamon iyagi qaltirab, tishlari shaqqillab yaqinlashib kelardi. Mehribon buzrukvorim, ne qilding uni? Ne qilding ma'lun padarkush? Abdulazizning ko'zlaridan tirqirab oqqan yosh tomchilari qorayib ketgan so'lg'in yuzini seldan yuvib, taralmay patak bo'lib ketgan soqoliga quyilardi. Hozir chopaman, chopib tashlayman, o'yladi Mirzo Abdullatov qo'rquv aralash sovuq jur'at bilan. U devorni paypaslaganicha orqaga tisarlarkan, eshikda paydo bo'lgan balxlik saroybon bilan yasovul boshini ko'rib, ovozining boricha baqirdi. Ushla bu telbani, ushlaylar. Boya shahzoda Abdulaziz bilan olishganda baxmal to'nining yoqasi tilka pora bo'lgan saroybon bilan yasovul boshi yugurib kelib Abdulazizga tirmashishdi. Abdulaziz ularning qo'lidan chiqishga urinib talpinarkan, "Hazar, al hazar senday padar kushdan" dedi xirillab. "Barcha avliyo va anbiyolarni shafe keltirib qasamyod qilaman.
boshingni olib, oyog'ingdan dorga osaman. Men osmasam, inshaalloh, Allohning qahriga yo'lqasen. Yer yutar seni. Yer, olib ket bu telbani. Olib ket yo hozir chopib tashlayman. Chop, o'z qiblagohini chopgan qattol, meni ham chop. G'azab va alamdan ko'zlari qonga to'lgan Abdulaziz jon talvasasida eshikka tirmashdi. Lekin balxlik barzangi yasovul uni bir yulqishda eshikdan uzib sudrab olib chiqib ketdi. Shahzodaning ko'z yoshi aralash bo'g'iq ovozi qo'shni xonadan xirillab eshitildi. Mal'un padarkush, arvohlar qarg'ishiga yo'l qasen. Yer yutadir senday oqpatarni. Yer yutadir. Mirzo Abdulatov lovullab yongan peshonasini oltin taxtning muzday suyanchig'iga qo'ydi. Ey darax, aqldan ozgan bu telba qaydan eshitdi? Kim aytdi unga? Qayt eshikdan taraldi bu mashum xabar. Uni hibsda yotgan bu telbaga yetkazgan azozil butkul dorus saltanaga, butkul mavaraun nahrga taratmasmi? Bu ma'lum g'animlarning raqobat va adovatlaridan o'zing asragaysan, o'zing badnom qilmagaysan, xudovandi karim. Butkul saroy kazzob, badxohlarga to'la. Har qadamda riyokor fosiqlar ko'lagasi. Kimga inonmoq, kimga suyanmoq darkor bu mashum saltanatda? Shahzoda cho'g'day qizigan peshonasini oltin taxtning sovuq suyanchig'iga tiraganicha uzoq o'tirdi. Ko'zlari yumuq, yuragida mudhish qo'rquv, istig'for aytar, ko'kka tavallo qilar, xayolan yalinib yolvorar, lekin quloqlari tagidan Shahzoda Abdulazizning xirilloq ovozi ketmas edi. Mal'un padarkush, inshaalloh Xudoning qahriga yo'l qarsen, yer yutadir seni yer. Abdulatov xonada oyoq tovushlarini eshitib zilday boshini ko'tardi. Tepasida Amir Sulton jondor turardi. Shahzoda uning qandaydir besaranjom ko'zlarini, nechundir g'alati ishaygan durdoq lablarini ko'rdi-yu, yoqasidan ushlab silkidi. Sening qabih kirdikorlaringni butkul dorus saltana, butkul mavraun nahr biladur. Kimdan chiqdi bu shum xabar? Kim taratdi uni? Amir Sulton jondor rangi o'chib boshini likillatdi. Mehribona boshafqat, o'limdan xabarim bor, va lekin bundan xabaring yo'qdir. Ul diyonatsiz shohni sen qatl qilasan-u, men badnom bo'laman, iblis layin. Amir jondor og'ir xansiradi. So'zimda bir yolg'on bo'lsa, tepamda haq taolo turibdir, shahzodam. Yo'qol ko'zimdan, iblis. Mirzo Abdulatov yuzi bujmayib, Amirning ko'kragiga mosh urdi. Amir jondor orqasi bilan tisarilib borib, devorni ushlab qoldi. Mirzo Abdulatov qo'lini orqasiga qilib, keng xonani bir aylanib chiqdi. Taxtning yonidan o'tayotib, devorga tutilgan havorang ipak pardaning bog'ichini siltab tortdi. Parda ochilib, yuqoridagi darchadan yerga bir jom nur quyildi-da, xonaning firuzarang shifti, devorlaridagi nozik bo'yoqlar, tepadagi oltin qandil yal-yal yonib, charaqlab ketdi. Yerga to'shalgan sherozi gilamlar qirmizi rang tovlanib ko'zni qamashtirdi. Mirzo Abdulatov beixtiyor to'xtab, darchadan ko'ringan bir parchagina moviy osmonga, osmonda dumbaloq oshib uchgan ikkita kaptarga tikilib qoldi. Nahot, g'urbatga to'la bu olamda shunday tiniq osmon, shunday mo'jaz kaptarlar, shunday charaqlab turgan oftob bo'lsa. Mirzo Abdulatovning dilida hasadga o'xshagan bir narsa milt etdi. Lekin burchakda turgan Amirga ko'zi tushdi-yu, yumshagan yuragi yana muzlab ketdi. Amir jondor, garchi boshini osiltirib tursa ham, uning vajohatida qandaydir sovuq, qattiq tahqirlangan odamlarda bo'ladigan bo'lakcha bir viqor bor edi. Suyangan tog'im yolg'iz shu Amir. Ehtiyot shart. Shahzoda birdan shaxtidan tushib, "Xo'sh, amirim, so'zlang," dedi sizlab. "Ne bo'ldi?" Amir jondor qovog'i ochilmay, "Dafn etdik," dedi. "Bir bandayi mu'min ko'rmasin deb madrasa hovlisining bir burchiga yerlatdim pushtipanoq." Kimlar bor edi marosimda? Kimlar? Said Abbos bilan 4 nafar navkar. Mirzo Abdulatov sirak murtini silab Amir Sulton jondorga sinovchan tikildi. U bir daqiqagina ikkilanib turdi-da, so'ng bir-bir bosib Amir jondorning yoniga bordi. "So'zimga quloq solgaysiz, Amir jondor. Kimki?" Shahzoda qatl deyishga tili bormay, so'z qidirib peshonasini tirishtirdi.
Kimki bu yumushning tepasida turgan bo'lsa, barining boshi ketmog'i darkor. Amir jondorning mo'ylovi dikkayib, ko'zlarida hadiksirash alomati ko'rindi. Barining boshi ketmog'i darkor. Qo'rqmang, siz emas, boshqalarni aytaman. Siz mening eng ishongan amirim, suyangan tog'im, o'ng qo'lim bo'lursiz. Shu sababdan bu yumushni sizga topshiraman. Nechun indamaysiz? Boshqa chora yo'q, Amir. Zero, bu hodisadan bir kimarsa, boxabar bo'lsa, ikkovimiz ham badnom bo'lamiz. Davlat panoh, takabbur shohni qatl qilgan siz emas, Said Abbos. U o'z qiblagohi uchun xun olmoq azmida qilgandir bu ishni. Bas, biz ham uni qatl qilmog'imiz kerak. Said Abbos qayda? Pushti panohimga yukunmoq niyatida darvozada yer o'pib o'ltiribdi. Darhol hibsga olgaysiz. Sheriklarga qo'shib shu bukun. Shahzoda boshini ol degan ma'noda kaftaning qirrasini tomog'iga ishqadi. Shu bukun. Angladingmi? Amir jondor rangi o'chib bosh irg'adi. Tojdorimning amri vojibdir. Balla amirim, Darus saltanada ne so'z, ne xabar bor? Har kun yetkazib turgaysiz. Kalomim ayonmi? Ayon pushti panoh. Amir jondor boshini ko'tarib shahzodaga qaradi va yana boyagiday g'alati kulimsirab qo'ydi. Darus saltanada ne so'z, ne xabar bor? Nizomiddin xomush hazratlardan so'ramoq darkor. Zero ultabarruk zotning muridlari bilmagan so'z kirmagan teshigi yo'qdir. Mirzo Abdullatov ma'qul degan ma'noda bosh irg'adi. Shahzoda Abdulla bilan Mirzo Abu Saidga ehtiyot bo'lgaysiz. Oyoq qo'llarini kishanlab zindon qilganmiz, Davlat panoh, dedi Amir jondor. Saroybonga ayting kirsin. Bu uning ketaverdigani edi. Amir jondor qo'l qovushtirganicha orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Ketma-ket bo'sag'ada saroybon paydo bo'ldi. Ul telba shahzoda, nechun unga salomxonaga kirmoqqa ijozat berding? Balxlik zanji sifat saroybon kimxob tunining yirtilgan yoqasiga ishorat qildi. Pushti panoh, yasovullar qayda edi? Yasovullar shahzodaning yo'lini to'smoqqa jur'at qilmaydir, Davlat panoh. Bakovullarga ayt, ovqat va sharob keltirsin. Saroybon qo'l qovushtirganicha salomxonadan chiqdi. Tilba shahzodaning so'zlarini bu ham eshitdi. Yasovul boshi ham eshitdi. Bularni ham yo'q qilmoq darkor. Mirzo Abdullatov ko'ngliga kelgan bu mudhish fikrdan o'zi ham cho'chiganday bo'shashib kursiga o'tirdi. Bir hafta o'tdi. Bir haftagacha shahzoda saroydan chiqmadi. Taxtdan bir qadam jilmadi. Hech kimni qabul qilmadi. Faqat Amir Sulton jondor bilan Balxdan kelgan eng yaqin mahramlari va lashkar boshilaridan bir necha kishinigina huzuriga kiritar, shular bilan maslahatlashar, boshqa biron kimsani yo'latmas edi. Ikkinchi kuni tun yarmida Amir jondor yana qora xurjun ko'tarib kirib keldi. Xurjunda Said Abbosning oq lattaga o'ralgan boshi bor edi. Mirzo Abdullatov ko'rsat deya ishora qildi. Lekin Amir jondor qovog'ini solganicha qonga bo'yalgan yum-yumaloq taqir boshni patak soqolidan ushlab xurjunning ko'zidan sug'urib olganida tirnoqlarigacha muzlab, "Yo'qot, yo'qot!" deb baqirib yubordi. Amir jondorning uddaburonligi va shafqatsizligi shahzodani ham hayratga soldi, ham qandaydir hadiksiratib qo'ydi. Lekin Amirning sodiqligini hisobga olib, oldingi rejasidan uni ham pinxoni yo'q qilish niyatidan qaytdi. Amirni muqarrabu sultonlar qatori saroyda qoldirib, Abdulazizni ham uning qo'li bilan qatl etirishni ko'ngliga tugib qo'ydi. Shahzoda Mirzo Ulug'bekning o'limi haqida gap tarqatishi mumkin bo'lgan Said Abbosdan qutulsam, ko'nglim taskin topar degan umidda edi. Lekin Amir jondor xurjunni ko'tarib chiqib ketishi bilan yana o'sha mashum vasvasa yopirilib kelib, irodasini karaxt qiluvchi bir qo'rquv yuragini cho'lg'ab oldi. U qancha harakat qilmasin, nigohi oldidan patak soqoli qonga bo'yalgan yum-yumaloq taqir bosh ketmas, bir lahza ko'zi ilinsa go'yo tepasida birov turganday bo'lib cho'chib uyg'onar, burchak-burchaklarda qora ko'lankalar yashirinib turganday salgina sharpaga yuragi o'ynab ketardi. Mirzo Abdullatov bir ikki kundayoq lunjlari o'yib olinganday ichiga botib, ko'zlari katta-katta bo'lib cho'pday ozib ketdi. Lekin dardini birovga aytishdan, kechalari yoniga odam chaqirishdan cho'chir, bu og'ir, mudhish dardga uchraganini boshqalar bilib qolishidan
saroy va Dorussaltanada yovuz gap tarqalishidan hadiksirar edi. Thank you.